Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, yaqinlar, akalar, ukalar, qolaversa bizni musofir yurtda tomosha qilayotgan do'stlarimiz, hammanglarga yakshanba 18-yanvar xayrli barakotli kelsin. Uzoqda yurgan do'stlarimiz oilasiga eson-omon, sog' salomat qaytib kelishini so'rab qolardik. Topganlaringlarga Allohim baraka beraversin. Do'stlar, bugun lokatsiyamiz ozgina o'zgardi. Aytganimdek 18-yanvar yakshanba Andijon mashina bozoridan sizlar so'ragan Malibu 1 mashinalari, Spark, qo'ldan kelgancha yana bir boshqa mashinalarda ko'rsatib, narx-navosini bilgani keldik sizlar uchun. Ko'rganinglardek, реальный holat bozorda havo sovuq, qor yog'ib turibdi. Bu bizni mehnatimiz uchun, mana shu mehnatimiz uchun like bosishga, obuna bo'lishga, kommentariyada chiroyli iliq fikrlar yozib o'tishga arsa kerak deb o'ylayman do'stlar. Arziydi albatta. Do'stlar, поддержка ni ayamaysizlar. Unday bo'lsa boshlayveramiz. Xo'p, do'stlar, Spark qatoriga o'tdik. Бордовый цвет dagi Sparkimiz 2019-yil, yurgani 120 ming. Xo'p, pozitsiyasi 2 mexanikada. Xo'p, kraskalari toza ekan, mexanikadan aytdim. Ham benzin, ham metanda ekan do'stlar. Obbo, bizga ham buni ham gap qo'shilib ketyapti radio uzildi. Xo'p, puli 7000 kami bor ekan do'stlar. Telefon raqami 88 507 0004 88 015 77 44. Mashina holatiga keladigan bo'lsak, yaxshi aytilganda mexanikada qirilgan chizilgan joylarni ko'rganim yo'q. Aka, bo'l, motori katta kichik ABS Katta motor bo'ladi bular hammasi. Hammasi katta motori. Do'stlar, katta 50% motordan bo'lsa Andijon viloyatiga, Andijonga 1 yilgacha, 6 oy, 1 yil, 10 1,5 gacha nasiya qilib bera olamiz. Bo'ldi. Shunaqa tomoshabinlar uchun, oladiganlar uchun qulaylik bo'lsa aytib qo'yaverasiz yana. Aha. Xo'p, ABS konditsionerlari Bor, hamma Bor. yo'q ishlaydi aka. Bo'ldi aka. Kraskasi toza. Bo'ldi. Uka, bo'ldi bu. Do'stlar, Stanley цвет dagi Sparkimiz yil 2018, пробег 2018, pozitsiya 4. Xo'p, ABS konditsionerlari bor deyishyapti egalari, kraska toza. Avtomatidan aytdim. Mashina benzinda ham, metanda ham. Xo'p, puli 7300 so'ralyapti ekan, kamiga bor. 7300 to'g'ri aytdimmi? To'g'ri ekan. Xo'p, 7300 kami bor. Telefon raqami 88 507 0004 88 015 77 44. Tez gapirayotgan sababi radiodagi uzuldagi odam ham gapiryapti, biz ham gapiryapmiz do'stlar, to'g'ri tushunasizlar. Mashina holati yaxshi. Xohlang ekrandan turib tomosha qiling, xohlang kelib turib tomosha qiling. Xo'p, to'rala balon almashgan edi akam qani? Ha, aka, to'rala balon almash dedingiz-a? Va yangi ko'p qo'yilgan. To'rtta balon yangi almashgan do'stlar. Xo'p, endi keyingisiga o'taveramiz a? Aha, bor ekan. Pulni so'rab olaman. Xo'p, qora цвет dagi Sparkimiz 2012, 288 ming yurgan ekan do'stlar. 3-pozitsiyada, mashina mexanikada. ABS konditsionerlari bor. Konditsioner ishlaydi обязательно. Так, ABS konditsioner ishlaydi, bor do'stlar. 5,5 million. 5,5 mingdan o'tib beriladigan kami bor do'stlar. Ha, ana boshlandi gapirishda ham. 88 507 0004 88 015 77 44 do'stlar. Ko'raverasizlar. Toshkent motor aka. Ha? Toshkent motor. Toshkent motor. Toshkent motor. 1,5. Ha, kichikroq Katta bo'ladi. motor. Katta motor 1,5. Katta motor. Yonidagimi? Ha, yonidagisida. Ha? Xo'p, keyingisi 2022 ga 23 do'stlar. Mexanik. Mexanikada ikkinchi pozitsiya 69 ming yurgani, kam yurgani kerak deydigan do'stlarga mana sizlar uchun qulay variant. Gazi ham bor. Gaz gazi ham bor ekan. Benzin, metan aralash, kraska toza. Xo'p, puli qanaqa dedingiz buni? 8300 ga o'tib beramiz. 8300 kami bor. Telefon raqamini yana takrorlab o'taman. 88 507 0004 88 015 77 44 do'stlar. Ha, buni ham ABS konditsionerlari bor. Do'stlar, to'g'ri tushunasizlar, ma'lumotni bilamiz. Bilamiz ba'zida biz aytib o'tayotganda tashqi holat, bozor shovqin, sovuq, shuni adashib ketishingiz mumkin. Bunga darrov negativ bildirmanglar. Mashinani ma'lumotini bilib ol avval deganlar ham bo'lyapti to'g'risi. Mashinani ma'lumotini bilganimiz uchun sizlar uchun обзор qilib beramiz. Ma'lumotini bilamiz, baribir ozmi ko'pmi bozorda yuribmiz. Endi sovuqda, shovqinda adashib ketiladi. Uni aybga buyurmaysizlar. Kamchilik bo'lsa rozi bo'lasizlar. Qolganini o'sha aytilgandek doim agar kamchilik bo'lsa telefon qilib egalaridan so'rab olinglar. Bu bozorchilik. Darrov ayb qidirish shart emas. Keyingisi 2022 67 ming yurgan, mana bu ham kam yurgan ekan. 69 bu 67 ming. 4-pozitsiya avtomat. Краска toza, mashina benzinda. Narxini 200 o'tib. qancha? 9100. 9100 dan o'tib berishar ekan. Yili yangiroq ekanda bu, пробег i ham kamroq. 9100 qimmat emasmi, shepim? 22 avtomatga arzon agar biladigan odamlar. Ha, ha, ha. Mana arzonlari ham bor tomonda. O'tasiz. Bo'ldi, ularga o'tamiz. Xo'p, do'stlar, 9100 ga yaxshi narxdami, siz uchun qimmat, arzon yozib qoldiring. Bu so'rab ko'ravering deyishyapti bozor bo'yicha. O'zinglar mana fikringlarni yozib qoldiringlar. Xo'p, narxini aytdim. Telefon raqami 88 507 0004. 2019 da mashinamiz 122 ming yurgan, pozitsiya 4-chi, ABS konditsionerlari bor. Hop, gazi bor ekan, mashina avtomatdaligini aytdim, benzin plus metan aytildi. Hop, 8,5 ming kami bor. Telefon raqam 88 507 0004 88 015 77 44. Buni motorlari qanaqa, katta kichik? Katta motor bo'ladi bular. Bular Hammasi. katta motori. Avtomat korobkalar 16 dan keyin katta motor. Ha, o'shanisini ham bilib olsak, 16 dan buyog'iga avtomatga. Avtomatik katta motor qo'yilgan. Aha. 16 sentyabrdan keyin. Undan pastlar kichkina motor. Ular undan past avtomat korobkalar kichkina motor, mexanikalar 2012 oktyabrdan katta motor chiqqan. Tushunarli. Ham o'zimiz uchun, ham qiziqqanlar uchun kerakli ma'lumot bo'ldi. Do'stlar, shu yerga bitta chiroyli layk bosib qo'ysanglar arziydi. Keyingisi avtomat korobka 2020 xohlaydiganlar uchun 136 ming пробег bosib o'tgan, 4-pozitsiya avtomat. 4 yumshoq baloni bor, almash. Шумка bo'lgan. Ha, mashina шумка bo'lgan ekan do'stlar. Benzinda puli qanaqa bo'ldi? 7700 dan o'tib beramiz. 7700 ga o'tib beriladigan, kamaytirib beriladigan joylari bor. Mashina шумка bo'lganligini aytdik. Telefon raqami takrorlab o'taman: 88 507 0004. Mashina yaxshi, zo'r holatda do'stlar. Qirilgan, chizilgan, urinib qolgan joylarini ko'rganim yo'q. 2017-yildagi Sparkimiz 260 ming yurgan, 4-pozitsiya avtomatda mashina benzin plus metanda do'stlar. Pulini hozir so'raymiz. 88 507 0004 avtomat korobkada. Hozir narxini ham so'rab aytib yuboraman. Do'stlar, faqat olib sotardan olyapsizlar demanglar, iltimos, to'g'ri tushuninglar, negativchilar dehqonlardan ham, bulardan ham olamiz. Lekin bu yerda mashina bozorda yurganlar biladi, 80, 85, 90% уже ko'pchilik olib sotar. Lekin o'sha aytilgandek, insofli narxda chiroyli aytgan olib sotardan olishga harakat qilamiz. Aka, bu narxini 7300 dan o'tib beramiz. 7300 o'tib beradi, yaxshi. Buni navorotlari bor do'stlar, monitorlar almashtirilgan ekan. Multimedianing rullar qo'yilgan, шумка si bor ekan. Pol, потолок, крыло, poligacha. Шумка полный pol, потолок, крыло qilingan, шумка si multimedia rulda aytdim, monitorlar almashtirib qo'yilgan, наворот qilingan mashina do'stlar. Keyingisiga. Xo'p, keyingisi 2022. Xo'p, 55 ming kam yurgan do'stlar uchun mana yana sizlar uchun variant 55 ming yurgan 4-pozitsiya avtomatda mashina benzinda metani yo'q, faqat benzinda. Benzin xohlaydigan akalar uchun. Xo'p, 88 507 0004, keyingisi 88 075 77 44. Aka, pulini 015 u. Qaysi biri? Mana 88 Ha, 015. deb qilib qo'yilgan ekan. Ha, Ha, uzr 015. do'stlar. Keyingi nomer, keyingisi 88 015 77 44. Puli 9000 dan o'tib beramiz. 9000 dan o'tib beradigan joylar bor. Yaxshi, пробег ham kam ekan, yaxshi. To'rtta yangi yumshoq baloni bor. Xo'p, to'rtta yangi shunaqa наворот lar bo'lsa aytavering qo'shimcha. Yo'q, bor наворот lar, yaxshi. Bo'ldi, men o'zim ham bir qarayman. To'rtta yumshoq balon almashtirilgan ekan do'stlar. Qolgan holati, ichki jihozlari qolgani o'ziniki, mashina yaxshi holatda. Mashina yaxshi holatda. 2013 Nexia bor ekan akalar. Benzinga gazga yuradi. Do'stlar, keyingi Stanley цвет dagi Sparkimiz aka ma'lumotini 2017 aka. 222 ming yurgan. Aha. Propan gaz ballonlarda aka. Xo'p, Motori kichkina buni. Motori nima aka buni? Katta motor, Toshkent motor. Ha, Toshkent bo'lsa katta, 1.2 Va aka deydi. moni ham olib qo'ying qorani. ABS konditsionerlari Konditsioner abezlari bor aka. hamma yo'g'i bor, ishlab turibdi. Bu metan aka. Ya hoji aka, assalomu alaykum. Bu. Bu 5.5 dan o'tib beramiz. Mana bu yoqda bu. Aka siz ma'lumotni o'zingiz berib turasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Pulini qancha dedingiz buni? 5.5 5 kam yarim bor. bo'ldi, ko'rsatib turavering. Xo'p, do'stlar, o'sha klient kelib qoldi. Klientga qarashyapti. Do'stlar, yana o'sha gap, shunaqaki hozir harakat qilyapmiz, qidiryapmiz dehqonlardan ham to'g'risi hamma dehqonlarni yomonlab tashlash emas do'stlar. Bitta narsa ba'zida boramizda borsak, muomalasi yo'q, xuddi biz ulardan pul talab qiladiganday ma'lumot o'rnida biz kimga borsak ham dehqonmi olib sotarmi, бесплатный ga qo'yamiz videomizga, pul kerak emas to'g'risi. Tomoshabin uchun aytilgandek shunaqa havoda, sovuqda, yog'ingarchiliklarga qaramasdan kelamiz do'stlar. Sizlar uchun бесплатный, tekinga, inglizchasiga free deydimi? Xizmat qilamiz to'g'risi. Chetiga aytib qo'yish kerak. O'shanda ham ba'zida shu dehqonlar to'g'ri kelsa ham gapirgisi kelmay, shart emas, olish unaqa shart emas. Qo'ymay qo'yavering deydi. To'g'ri, endi hamma har xil. Lekin ba'zida o'sha aytilgandek qimmat narx aytganini ham ko'rdik, xohlamayotganini ham ko'rdik. Endi kim ruxsat bersa qo'yib ketaveryapmiz. O'z odam tanlamaymiz do'stlar. Xo'p, shunga ham e'tibor beringlar. Negativchilar to'g'ri tushuninglar. Negativchi o'zi yozaveradi o'zi. Negativchini o'zi haligi nima deydi, biror narsaga hayotda erishmagan yozaveradi. Biror narsada bir qo'lida bir normalniy ish kelmaydigan, hayotda bir narsani qo'lga kiritmagan odam o'zi negativ bildiraveradi. Yaxshi bo'lsang, yomon bo'lsa ham negativchi topilaveradi. 93 93lik 5 141 77 60 99 124 37 70. Bo'ldi. Buni olinglar 20. Bo'ldi. Siz qachon bo'shaysiz? Bo'shab qolsangiz keyin. Ha, to'xtab turavering. Hozir bormi uka? Aytavering aka. Bu 20 aka. Kraskasi toza. Mikrofonni yaqin qilib oling o'zingizga. Propan gaz ballonlari bilan aka 4-pokoleniya. 104 ming yurgan aka. Narxlari keyin telefon raqamim aka aytaverasiz. 20. Toza. Buni kraskasini nima dedingiz? Kraskasi toza. Ha, kraska toza, yilini aytdingiz, pulini aytdingiz. Bunda konditsioner ABSlari bor, ha? Hamma yo'g'i bor aka. Hamma yo'q bor. Do'stlar, orqa Cho'tki fara mashina. almashtirib qo'yilgan. Gerb fara almashtirib qo'yilgan Ha, do'stlar. aka. Naворотный emas, Ha, faralar. pulini qancha dedingiz? 7700 dan o'tib beramiz aka. 7700. Telefon raqami bitta takror o'ting. 93 141 77 60. Bo'ldi aka. Aloqaga chiqasizlar. 99 Biz 124 uchun 37 tomoshabinlarga, 70. obunachilar kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz Bo'ldi aka. aka. Sizlardan telefon qilsa 50 dollar tushib beramiz aka. Bo'ldi, tushunarli. Avtoblog kanal obunachilari xudo xohlasa chiroyli qilib akaga aloqaga chiqsanglar Ha. kamaytirib yo'lda Xudo qilib berishadi. Anaqa 2000 dollar puli borga 1 yilgacha, 3 yilgacha nasiya savdo bor. Bor. Bank ham chiqaveradi. Variantchi? Variantda shu. Variant 3 yilgacha. halol bir yilgacha nasiya halol variant nasiya, tushunarli. Bank ham Nima demoqchi edim? Barter demoqchi edim. Uzr. Barter ham bo'laveradi. Barter demoqchi edim. Barter bor, a? Bor. Qanday mashina bilan chiqishadi? Qizig'i yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Haligindaqa rossiyskiy mashina olmasa bo'ldi. Bo'ldi. Yurib tursa Hayvoni yaxshi bolalar ham holatda usti bo'ldi. bo'laveradi. Gap yo'q aka. Mana shunaqa Eshak bo'lish, bo'lmasa bo'ldi shunaqa aka. bo'lish kerak o'zi. Chiroyli. Otga ham almashtiraveramiz. Gap yo'q Qimmatroqlar aka. olamiz aka. Zo'r, xudo xohlasa. Ha, nima deydi, to'lovlar siz istalgan usulda, Mayli, barter ham, bo'lg'onasi halol narsa ham chiroyli kelishib qolsanglar bo'ldi. Yo'lida qilib 2000 xursand bo'lib ketadigan qilib berar ekansizda. Hammasi telefon qilaveradi, menga 3,5 ming bilan chiqaveradi bu ham. Bo'ldi, 3,5 puli borlarga Chiqaveradi. Keyin mana 15 im bor aka. aytib ketavering ma'lumotni. Ikkita Kirilovda uchida nimasi bor? Petnosi bor, kapotda kraskasi bor, orqa eshigida mana mana yerda aka petno bor, bir kar. Mexanika. Mexanika ikkinchi paytda. Aha. Xo'p, Gaz ballonlari bor, Gaz abezlari ballon bor. bor. aka. Kraskasini aytdingiz, probegini Probegi 270 ming, aniq probegi buzilib boshqa narsa qo'yib qo'yib 570 ming bo'lib qolgan, aniq tekshirtirib oladi. Bo'ldi. Yo, tekshirtirib Tushundim. oladi. Tekshirtirib oladi. Ha, tekshirtirib. Bo'ldi, bo'ldi. Narxini aytib qo'yasiz. 57 dan tushib beramiz aka buni. 5700 dan kam bor. 5700 dan kam bor. Bo'ldi aka. Telefon raqami yana bitta. 93lik 141 77 60. Bo'ldi, do'stlar. 99lik 124 37 70 aka. Do'stlar, hamma mashinaga aytamiz. Mana biz ma'lumot beruvchi do'stlar, xohlagan ustalar bilan kelib, kraskasinimi, yurganinimi kelib tekshirtirib olishinglar mumkin. Motorlarga tekshirtirib oladi aka. Albatta. Ustani oldi pul sanab beraveradi. Bo'ldi, Bir so'm pul tushunarli. kerak emas oldindan. Xohlagan ustalar bilan kelib Ha. tekshirtirib, Xohlagan qisminglarni chiroyli qilib kelishib olsangiz, Nasiyaga sizlar banka qilib chiqarib beraveramiz. Bo'ldi, Hozir tushunarli. nasiya qilib aka. Bunaqa chiroyli variant kamdan kam odamda bo'ladi, to'g'risi. Buni ham inobatga olib qo'yinglar. 5 ta mashinamiz bor aka. Молодец aka, zo'r. Va aka, Aka, ma'lumotini beraverasiz-da. Uka bormi? Yili 2013 141 ming yurgan. Краска ikkita mo eshikda bunday bir qarishdan пятно si bor, qolgan joyi toza, detallar bo'shamagan. 2000 puli boriga chiqaradi. Oyma-oy 1 yilgacha oyma-oy berishga. Xo'p, o'zini puli qanaqa edi? O'zini puli 5600 kami bor deyapti. 5600 dan kami bor. Keyin nima demoqchi edim? Buni ABS konditsioner, motor katta kichik, uni ham beraverasiz ma'lumot aka. Toshkent motor bu birinchi paysi 3 qilingan, konditsioneri yo'q. Qolgan hamma yo'g'i 3. Bitta konditsioneri yo'q, xolos. To'rtta ABS'i baloni bor yangi. ekan, значит. Yo'q, ABS'i yo'q. ABS ham, nimasi ham yo'q. Bularda bo'lmaydi-da o'zi 13 ta. Ha, ha. Telefon raqami shu yozilgan Ha, bo'yicha shu. 90 268 90 90 do'stlar. To'rtta baloni yangi archa balon. Yana qo'shimcha jihozlar bo'lsa aytib o'tavering aka buni ham. Chiqoli bor. Aha. Bo'ldi shu. Gazi metan. Bu ham sizdan, Bu ham bizdan. Uzmasdan olaverar ekanmiz-ku. Beravering aka ma'lumotini. 2012 ga 13 Toshkent motor ikkinchi paysi. Konditsioneri bor buni. Краска si ikkita пятно, bitta крыло da bor. 240 ming yurgan. Gazlari metan. Bu ham 2000, 1,5 ming puli bor chiqaradi. Hop. Narxini o'zi 5000 kami bor deydi. 5000 kami bor. Yaxshi variant. Zo'r. Buni ham o'sha barter, halol nasiya aytdingiz, variantini Yo'q, aytdingiz. barterga yo'q, Barterga yo'q, variantga. variantni aytdingiz, bo'ldi, yaxshi. Telefon raqami yana do'stlar 90 268 90 90. Juda ham chiroyli, nima deydi, tomoshabinlar uchun haligi og'rimaydigan chiroyli variant qilib berishdi. Barter yo'q ekan, lekin qolgan usullar hammasi bor ekan do'stlar. Zo'r. Yaxshi. Buni ham mana shu to'rtta baloni yangi, yumshoq Aha, balon. aytavering, наоборот qo'shimcha To'rtta qiling. baloni yangi, yumshoq balon, chiqoli bor, poligi bor. Gazi metan, запаска набор lari bor. Yurish turishi zo'r. Avto расход lari yo'q. Краска ham ustida, shu пятно. Ustalar bilan kelib bemalol tekshirtirib olish mumkin. Tekshirtirib, mashina yoqdi, bizga qolsin, baraka topamiz desa, beramiz. Bo'lmasa mashinamizdan ko'nglimiz to'q, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Do'stlar, mana sizlar uchun to'liq ma'lumot berishga harakat. Telefon raqamini aytdim, ha, aytdim-ku.